Hani hazır kuramız YouTube'da ya ki başka joylarda ya umman oyunda hayatta motivasyon olup başka narsa olup şu ruhlanma yürüyen insanlar kuramızı. Bir tane eğer şu biznes kurslarına borsa ya ki biznes boyunca talim olsa da şu bomba bu gitse. Şuna kadar planla kıp yürüyordu. Lekin hemen narsa insan tayyor bu genden ki inkeledi. Mesela bitti insan lataryadan 5 milyon dolar yutuva gendi. Keyin buni o'g'illari eshitgandan keyin odamlar birdaniga eshitsalar nagruzka bo'lib qolmasin 5 million dollarni birinchi marta yutishlari deganda keyin psixolog chaqirtiramiz. Psixolog sekin olib kiradida 5 million dollar yutib oldingiz deganda to'rdan to'ra aytib yurak ko'tara olmasligi mumkin. Tayyor emas hali deb o'ylaganda keyin sekin-sekin aytishni boshlagan psixolog kelganda "Ey otaxon, tasavvur qiling 500 ming dollar yutgansiz, nima qilardingiz?" degan. Otaxon ham serioz turib aytganki 500 ming dollar ham pulim bolam. Mana 5 ta bolam bor, 8 ming uchastkaga solishni boshlardim, boshqa qilishni boshlardim debdi. Yo, tayyorbi, normal ko'taradim, 1 millionga chiqamiz. 1 million. Otaxon 1 million dollar yutib olgansiz, nima qilardingiz debdi. Keyin 1 million dollar ham pulim, aytayapman, bolalarim yoniga sekin bittadan mashina olib berardim, uchastkasini cho'tki qilardim, hamma sharoitlarni qilardim. Yo, normal ko'taramiz. Ko'taramizmi? Otaxon 2,5 million dollar yutgansiz, nima qilardingiz? Şimdi otaxon o'ylab turibdi-da, mana 5 ta bolam bor, 40 ta navaram bor. Ularni har birtasiga uchastka qilardim, mashina olib berardim, boshqa qilardim desa, ko'taradi bu, vabshe. Debdilar, keyin birdaniga oxir summani kelishibdilar, aytamiz debdilar. Otaxon 5 million dollar yutganingizda nima qilardingiz desa, haligi otaxon ham qarabdi-da psixologga. 2,5 million dollar olib qolardim, 2,5 million dollar senga berardim, sarik psixolog gup etib yiqilib. Ya'ni o'zi psixolog tayyorlashga olib kelganlar, u psixolog 2,5 million dollarga tayyor emas-da. Hamma narsa u otaxon tayyor bo'lib olgan, shuning uchun yutdi u. 2,5 million dollari, 5 million dollari o'zi oldi. Qisqasi shu, tayyor bo'lsalaringiz keladi, xudo xolasa.